Ko'plab ertak, multfilm va filmlardagi qahramonlar bolalarga mehnatsevarlikning qadrini o'rgatadi. Keling, shunday qahramonlarni bir eslab olaylik. Zumrad va qimmat ertagining bosh qahramoni. Zumradning qo'li gul, ko'ngli poy. U og'ir ishlarni nolimasdan bajaradi. Yaxshilikdan qaytmaydi. Mehnat va sabri tufayli ertak yakunida baxtga erishadi va munosib taqdirlanadi. Alxazar. Nima bular? Oltin o'sar. Ha, bularning hammasi sehrgar buvim sovg'asi. Cinderella ertagi va multfilmlarning bosh qahramoni. U o'gay onasining qahriga sabr va mehnat bilan javob beradi. Oxir oqibat tirishqoqligi sabab barcha orzulariga erishadi va baxtning o'zi uni izlab keladi. Kenja Botir ertagining jasur qahramoni. U oiladagi eng kichigi bo'lsa-da, eng mas'uliyatlisi. Og'ir vaziyatlardan cho'chimaydi, mehnatdan qochmaydi. Shu sabab voqea so'ngida qahramonga aylanadi. Mayli, unda biz uyga bora qolaylik. Kech bo'lib qoldi. Otamizni kutayotgandilar. Shoshilinglar, kechga ovqatga qolinglar. Ularni yoqimtoyligini qara. Go'sht ham shunaqa yoqimlimikin? Hoshimjon, Sariq devni minib asari qahramoni. Avvaliga u mehnatdan qochadi, ammo voqealar davomida bir haqiqatni anglaydi. Haqiqiy hurmat va natijaga sehrli qalpoq yordamida emas, mehnat bilan erishish mumkin. Nega men omadsizman? Agronom bo'lmoqchi edim, sharmanda bo'ldim. O'qituvchilikdan ham itdek quvildim. Shoirlikni ham eplay olmadim. Nega? Ayt qalpoqcham, nega? Aziz bolalar, siz yana qaysi qahramonlarni esladingiz?